Yurtimizda aholining munosib hayot kechirishini ta'minlash, ularni oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, qo'shimcha daromad manbayiga ega bo'lishlari uchun fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalariga barcha sharoitlar yaratib berilmoqda. Zero har bir qarich yerdan omilkorlik bilan foydalanishga qaratilayotgan e'tibor tomorqa xo'jaliklarini yanada yuksaltirishda muhim omil bo'layotir. Buni To'raqo'rg'on tumanidagi ko'plab xonadonlarda amalga oshirilayotgan ishlar misolida ham tahlil qilishimiz mumkin. Bugün kunda tumanda 67 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'lib, ulardagi 44540 ta xonadonda 233 mingdan ziyod aholi istiqomat qilmoqda. 2426 gektar tomorqa yer maydoni bor. Joriy yilda 928 ta xonadon tomorqasida jami 11 gektar issiqxona barpo etildi. Misol uchun Kichik Qo'rg'oncha mahallasida istiqomat qiluvchi Ahmadjon Dolimov 6 sotix tomorqasida issiqxona tashkil etib, bodring yetishtirmoqda. Bundan tashqari turli xil gul ko'chatlari, sabzavot va rezavot ekishi uchun biogumus mahsulot ham ishlab chiqarmoqda. Oilaning 7 nafar a'zosi hamda 10 nafar qo'ni-qo'shnilari doimiy ish bilan ta'minlangan. E'tiborli jihati shundaki, yerni boqsang, yer ham seni boqadi degan hikmatli naql bugun ushbu xonadonda yashovchilarning doimiy shioriga, ezgu amallarga aylangan. Shu jihatdan ular doimo tomorqadan unumli foydalanishni, oilaviy daromadni esa har yilgidan ko'ra 2-3 barobarga oshirib, iqtisodiy samaradorlikka erishishni maqsad qilib qo'yadilar. Mahallada Ahmadjon Dolimov singari tomorqadan samarali foydalanib yaxshigina daromad topayotgan oilaviy tadbirkorlar ko'pchilikni tashkil etadi. Hozir ayni pishiqchilik davri emasmi? Har bir xonadonga kirsangiz, tomorqada o'rik, gilos, qulupnay, bodring, pomidor pishib yetilganini ko'rasiz. Qolaversa olma, shaftoli, uzum, anor, limon, xurmo, nok, beha daraxtlari ham o'zining sarxil mevasini ko'z-ko'z qilib, tabiatga o'zgacha chiroy bag'ishlamoqda. Langar bobo mahallasida ham tomorqadan foydalanish madaniyati yildan-yilga oshib, oilalar daromadi ko'paymoqda. Buyuk To'ron ko'chasida istiqomat qiluvchi Rizomiddin Karimovni mahalladoshlari ko'p yillik tajribaga ega mirishkor bog'bon sifatida bilishadi. U tomorqasining 5 sotixida issiqxona tashkil etib, bodring, pomidor, turli xil anvoy gullar yetishtirib, oilasi daromadini oshirmoqda. 2021 yildan boshlab ko'chat chiqarishni yo'lga qo'ydik. Ko'chat chiqaryapmiz. Bu yildan xudo xohlasa mana gul ko'chatlardan chiqarishni boshladik. Namangan gullar bayramiga gul ko'chatlardan yetkazib berdik. Shu oilamizga yaxshi daromad keltiryapti. Endi mehnati, qiyinchiligi o'ziga yarasha bor. Lekin odam qiladigan ish qilsa, bir nimaga erishsa bo'ladi. Pomidorni olgandan keyin bundan keyin o'rniga kuzgi bodring ekiladi. Bodring ekilgan joylarga pomidor ekiladi. Bir-birini o'rnini almashtirib, hosil olinadi. Bir yilda 3 marta hosil olishga harakat qilinadi. Asosan buni shu bunday teplitsaning ichiga kirganda, sixonaga kirganda nima so'rayotganini bilish kerak. Asosiy narsa shu. Nima so'rayapti sizdan? Mana shu hozir bag'i yumaloq bo'lib, mana nima bo'lib turibdi? Bu issiqlagan. Issiqlaganligi uchun tepasiga hozir loyqa chachildi. Loyqa chachilmasa, issiqda kuyib, pomidor sug'unilashadi. Sovuqdan asrash kerak. Sovuq paytda, issiq paytda issiqdan asrash kerak. Shu o'ziga yetarli haroratni berib qarasangiz, hosil beradi. Mana shu jarim sotajidan 10 tonnagacha bodring beradi, 5 tonna pomidor beradi. Yaxshi qaralsa, fevral oyidan o'zi pomidor ekiladi. Ikkita o'g'lim, kelinim, ayolim, men ishchi odam. O'zimiz oilamiz ish bilan ta'minlangan. Bugungi kunda Langar bobo mahallasida 3246 nafar aholi 645 ta xonadonda istiqomat qilmoqda. Mahallaning asosiy drayveri bog'dorchilik va dehqonchilik tashkil etadi. 50 gektardan iborat tomorqalarda asosan kartoshka, sabzi, piyoz, lavlagi, shuningdek olma, anor, anjir, gilos, o'rik, shaftoli, nok, xurmo yetishtiriladi. 2 gektar maydonda issiqxona barpo etilgan. Ularda limon, pomidor, bodring, oshko'k, ukrop, poliz va gul ko'chatlari parvarishlanmoqda. Bu bilan aholi turmush farovonligi ta'minlanib, imkoniyatlar ko'lami ortmoqda. Tumanda 2022 yilda 884 ta issiqxonalar mavjud edi, 2023 yilga 928 taga ko'paydi. Ulardan hozirgi aholiga yetkazib beradigan mahsulotlarimizdan pomidor, bodring, baqlajon, bolgar, kartoshka, har xil rezavor ekinlari yetishtirib, bozorlarga yetkazib berilyapti. Shu issiqxonalardan 2-3 marotabadan daromad olishyapti. Pomidor, bodringdan o'rtacha 1 yil daromadi 65, 70, 80 milliongacha daromad olib kelishyapti xonadonlar. Gul ko'chatlari yetishtirilyapti. Mana hozirgi mavsumda 5 mingdan ziyod fuqarolar ish bilan ta'minlanib kelyapti. 2023 yilda mana biz tumanimizda fermerlar kengashi tomonidan issiqxonaga
buyurtma olganmiz. Hozir bizning qo'limizda 30 dan ziyod fuqarolar issiqxonaga talabgorlar mavjud. Hozir ushlarga harakat qilib, mana 2 oy, 3 oy ichida ularga issiqxona qurib yetkazib beramiz. Tumandagi Kumidon mahallasi aholisi ham boshqa mahallalardan qolishmagan holda tomorqadan foydalanish, oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish bo'yicha yaxshigina tajribaga egalar. Yulduz ko'chasida istiqomat qiluvchi Ibrohimjon Zokirov ham xonadon tomorqasidan samarali foydalanish maqsadida 6 sotix maydonda issiqxona tashkil etib, limon, banan, pomidor, bodring, karam, sarimsoq piyoz, qulupnay, ochiq maydonda esa kartoshka, sabzi piyoz yetishtirmoqda. E'tiborlisi u mazkur tarmoqning o'zidan bir mavsumda 2-3 martagacha hosil olib, oila daromadini oshirmoqda. 20 sotix hovlimiz bor, shundan 6 sotixiga issiqxona qurib olganmiz. Bu yerga 71 tup limon ko'chatlari ekkanmiz, banan ko'chati ekdik. Ochiq maydonga kartoshkamiz ham bor, kartoshka o'zimiz ehtiyojimiz uchun kartoshka ekkanmiz. Dalada tomorqalarimiz bor, sarimsoq piyoz ekkanmiz, no'xat ekkanmiz, ertagi karam ekkan edik, o'rniga bolgarskiy ko'chat ekyapmiz. Hozir kuzga qilib 50-60 millionga arafasida borib qoladi daromadimiz. Mahallada mehnati orqasidan mo'may daromad topayotgan va boshqalarga namuna bo'layotgan xonadonlarni ko'plab misol keltirish mumkin. Ana shundaylardan biri To'lqinboy Mamajonov va Munojat Abbosova oilasidir. Ular har yili 1 gektarli dala bog'da yetishtirilgan erta pishar o'rik, gilos, qulpnay mahsulotlarini xorij davlatlariga eksport qilib, daromadga ega bo'lmoqdalar. Biz hozir mavsum bo'lganligi uchun mahalla ayollarini, ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlayapmiz. Gruziya, Rossiya, Tojikiston davlatlariga eksport bo'lyapti. O'rigimiz ham 2 xil, 3 xil navi bor. Ular da yani endi hozir uzib jo'natdik. Gilos mevalarni olib o'lganimizdan keyin haydatib, bu yerga beda ekamiz. Sog'in sigirmonlarimiz bor, ularga oziqa tayyorlab foydalanamiz. 250 million, 300 million daromad ko'ramiz bir yilda. Undan tashqari mahalla ayollariga ish bilan ta'minlab, to'ylar qilyapmiz, uylar qilyapmiz, mana mashina olyapmiz. Mana hamma xursand, o'zimiz ham xursandmiz. Bog'dorchilik bo'yicha ko'p yillik tajribaga ega Kumidonlik Aminaxon Bozorova ham 50 sotixli dala bog'da olma, o'rik, gilos yetishtirib, bozor rastalarini arzon va sifatli mahsulotlar bilan boyitmoqda. Ayni paytda bog'da pishib yetilgan o'rik mevasi Rossiya davlatiga eksport qilish uchun maxsus idishlarga qadoqlanyapti. Bizning davlat tomorqamizda 50 sotix yerimiz bor. Unda 3-4 xil o'rik navlari bor. Hozir shu o'rikdan oilamiz bilan uzib, yashiqlarga terib, Rossiyaga qadoqlayapmiz. 10 kishini ish bilan ta'minlab, shu yerda ishlayapmiz. Daromadimiz ham yaxshi, undan xursandmiz. To'ylar qilyapmiz, nevaralarni o'qityapmiz, uylar qilyapmiz. Biz bu o'rik oralariga lo'ya, nakka jo'xori, chesnok, kartoshka mashlarni ekib daromad topyapmiz. Kelajakda yana bog'larni kengaytirish niyatimiz bor. Albatta, keyingi yillarda mamlakatimizda qishloq aholisi manfaatlari yo'lda olib borilayotgan izchil islohotlar o'z samaralarini bermoqda. Chunki bugun davlatimiz tomonidan birgina tomorqa yer egalari uchun yaratilayotgan qulay sharoit va imkoniyatlar xonadonlarga fayzu baraka, qo'shimcha daromad olib kirmoqda. Bu esa aholi bandligi va turmush farovonligini ta'minlash, kambag'allikdan chiqarish hamda hudud ijtimoiy iqtisodiy jihatdan rivojlantirish yo'lida qo'yilayotgan muhim qadamlardan biridir.